O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev joylarda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, xalqimizning hayot darajasi va sifatini yanada oshirishga qaratilgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishish, xalq bilan uchrashish va muloqot qilish maqsadida 20-yanvar kuni Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrif buyurdi. Shuni alohida ta'kidlash zarurki, Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti sifatida birinchi tashrifini Qoraqalpoq zaminidan boshlagani muhim ahamiyatga ega. Davlatimiz rahbari tashrif davomida oddiy odamlar bilan uchrashdi. Oilalariga kirib, ularning turmush sharoitlari bilan yaqindan tanishdi. Xalq bilan samimiy muloqotlar bo'lib o'tdi. Tashrif tafsilotlari navbatdagi lavhada. Prezident Shavkat Mirziyoyev Nukus shahrida quriladigan sanoat obyektlari uchastkalari bilan tanishdi. Dastlab davlatimiz rahbari quvur zavodi barpo etiladigan joyda bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, zavodda yiliga 8000 tonna quvur ishlab chiqariladi. Zavod Yaponiya, Shvetsariya va Italiyaning eng zamonaviy asbob-uskunalari bilan jihozlanadi. 200 turdagi polimer mahsulotlarining 95%ini to'liq mahalliylashtirish ko'zda tutilgan. Loyiha 5 yilda o'z-o'zini qoplaydi. Prezident loyihalash ishlari bilan atroflicha tanishib, o'z ko'rsatmalarini berganidan so'ng zavodning ramziy tamal toshini qo'ydi. Ushbu zavod ishga tushirilishi bilan bu yerda 100 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Loyihani mustaqilligimizning 26 yillik arafasida topshirish mo'ljallanmoqda. Quvur zavodining shundoqqina yonida yana bir yirik loyiha amalga oshiriladi. Ya'ni mana shu yerda transformator podstansiyalarini ishlab chiqaradigan korxona tashkil etiladi. Korxonaning aylanma mablag'lari 5 million dollarga teng. Bu yerda yiliga 1100 dona mahsulot tayyorlanadi. O'rtacha yillik ishlab chiqarish hajmi esa 150 million so'mni tashkil etadi. E'tiborli jihati shundaki, yuqori texnologiyali mahsulotlar ichki talabni to'liq qoplab, keyinchalik eksportga yo'naltiriladi. Shavkat Mirziyoyev loyiha bilan tanishar ekan, korxonaga davlat buyurtmalari bo'yicha yordam berish yuzasidan mas'ul rahbarlarga topshiriqlar berdi. Bugun tamal toshi qo'yilgan korxona ham mustaqillik bayrami arafasida foydalanishga topshiriladi. Davlatimiz rahbari ko'zdan kechirgan navbatdagi obyekt Nukus vokzali bo'ldi. Vokzal Yevropa standartlari bo'yicha qayta ta'mirlandi. Bu yerda yo'lovchilarning qulayligi uchun barcha sharoitlar yaratildi. Shavkat Mirziyoyev vokzalning ekspluatatsiyasiga e'tibor qaratish, qo'shimcha xizmat turlari, mehmonlarni kutib olish madaniyatini rivojlantirish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Yaratilayotgan xizmatlar odamlar uchun qulay bo'lishi kerak va ular bu o'zgarishlarni sezishlari lozim, dedi prezident Shavkat Mirziyoyev. Bu borada esa yaxshi tajribalarni o'zlashtirish kerakligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari bugun shuningdek Nukusda qurilajak 216 maktab, Toshkent pediatriya institutining Nukus filiali va u yerda barpo etiladigan bolalar kasalxonasi, O'zbekiston prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasidagi xalq qabulxonasi, Ernazar Alakos ko'chasini rekonstruksiyalash ishlari bilan ham tanishib, barcha loyihalarni sifatli va o'z vaqtida bajarish yuzasidan topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Shu bilan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Qoraqalpog'iston Respublikasiga qilgan 2 kunlik tashrifi o'z nihoyasiga yetdi va prezident Toshkentga uchib ketdi.